assalomu alaykum oila uchun serialning muxlislari hamda kanalimiz obunachilari agarda siz oila uchun serialning eng qiziq voqealardan xabardor bo'lmoqchi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini yoqib qo'yishni unutmang oila uchun serialda ancha o'zgarishlar va yangi qahramonlar kirib kelmoqda o'zgarishlardan biri kader serialdan ketdi yaqin kunlarda Melisening ham serialdan ketishini ko'rishingiz mumkin serialda yaqin kunlarda berkning onasini ko'rishingiz mumkin oila uchun serialning ajoyib qahramonlaridan biri o'g'iljon ham serialdan ketishi mumkin chunki o'g'iljonga boshqa bir seriallardan taklif tushgan agar o'g'iljon bu takliflarni qabul qilsa o'g'iljon bilan ham xayrlashishimizga to'g'ri kelishi mumkin siz uchun o'g'iljonning serialdagi o'rni qanday fikringizni albatta komentariyada yozib o'tishni unutmang kelgusi videoda sizlarga o'g'iljonning qanday qaror qabul qilganligi haqida xabar beramiz videodan bexabar qolmaslik uchun qizil podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmang kelgusi videolarda ko'rishguncha